Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Dalachoy va zig'ir urug'i angina shifosi. Tomoqdagi bodomsimon bezlar muzdek suv ichish yoki boshqa sovuq narsalarni yeyish oqibatida yallig'lanadi. Natijada nafas olish, yutinish qiyinlashadi. O'z vaqtida davolanmasa, bezlar shishib, yiringlab ketishi, nafas yo'llari berkilib, tomoq bo'g'ilib qolishi ham mumkin. Kasallikni davolashda shifokor ko'rigi juda zarur. Shu bilan birga ushbu xastalikda xalq tabobati ham yordamga keladi. Bunda dala choydan foydalansa bo'ladi. O'simlikning yer ustki qismi yig'ib olinib, maydalanadi va quritiladi. So'ng 10 gram qaynab turgan 1 stakan suvga solinadi va 10-15 daqiqa damlanadi. Shu damlamadan kuniga 3-4 mahal ovqatdan keyin 1-2 qoshiqdan ichiladi. Zig'ir urug'idan tayyorlangan qaynatma ham anginada ijobiy ta'sir qiladi. Qaynatma tayyorlash uchun og'iz yopiladigan idishga 2 osh qoshiq maydalangan zig'ir urug'i solinadi. Ustiga 1,5 stakan suv quyilib, biroz qaynatiladi, so'ngra 10 daqiqa tindirib qo'yiladi. Keyin dokadan suzib olinib, biror idishga solib qo'yiladi. Qaynatmadan kuniga 3-4 mahal 1-2 qoshiqdan ichiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.